Instagramda video ko'rib o'tirsam, yutqizgan odam vasabili roll yeyishi kerak bo'lgan o'yinga ko'zim tushdi. Сразу bu videoni singilchaga tashladim. Qachondir ko'rishsak, shunaqa o'yin o'ynaymiz deb. To'g'risini aytsam, bunaqasini kutmagan edim. Ichimda o'sha paytda o'zida agar men yutsam, vasabili roll yedirmayman deb qo'ygan edim. Men yashiraman, siz teskari qarab turasiz. Teskari qarang, qaramang. Ana videoda ko'rinib turibdi. To'g'ri solyapsiz-ku. Ha, Mengachi? Bum, bum. Uchta. Bunny. Bum. Bo'lmasmi? Bo'lmas. Bo'lmas. Ha, chetdagisini oldim. Bo'mmi? Yo'qmi? Bo'lmas. Bo'mmi? Bitta bo'm. Bum. Ey Xudo, ikkinchisi. O'shami? O'shami? Bu? Ko'rib turganinglardek, men yutdim. O'zimga va'da qilganimdek, singilchaga vasabili roll yedirmadim. Siz ham shunchaki yemasdan bu o'yinni o'ynab ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lardim.